O'g'lim bo'ylab olding. 14,5 ga berilmayapti. Shuncha mehnat qildim, rahmat, shunchalik boqib kelibsiz. Man xudo xudo burchi. O kamera fonsga YouTube'dan bergan ekan. 14 million 8 ming so'mga chiqdilar akamiz. 800 ming so'm. 14 million 8 ming so'mga. Urib qaytmayman. Akalar, xudo xohlasa sifati zo'r, kelajagi bor. Yaxshi narsalar bor ekan, qo'zi qo'chqorlar. Ular tish buzganmi, buzmaganmi aka? Qo'chqorni ko'chatidan, zo'ridan so'ragan aka ukalarimizga mana akalar, ko'chatlardan chiqqan ekan. Kimlar ekan bular? Narxlari qanaqa ekan aka? O'sha sabun olyapman-da. Ikkovini yana buni uch pul qilishim kerak, tam aylantirib. Bermagan pulimni cho'mildi. Endi sotiladi, olinadi. Siz nechi pul dedingiz? 6,5 dan mana bular zo'r narsa. Mana bular zo'r narsa akalar, 6,5 dan haqiqiy tavsiya qilib qolaman. Bular ham bo'g'ozdagi garantiyasi yo'q, qo'chqor bilan yurgan. Assalomu alaykum, yashaddi obunachilar, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Hozir biz Namangan viloyati Chust tumani Chust qo'y bozoridamiz. Bu yerdagi olingan, sotilgan narxlarda, olinayotgan, sotilayotgan narxlarda hammasini birma-bir yoritib beramiz. Baraka jarayonlarini, baraka bo'layotgan joylarni, egizchi, sut qo'zi, ona bola, qisir hammasidan, qo'chqorlardan, yirik-yirik arashan qo'chqorlardan hammasidan chiqarib boramiz akalar. Videomizni boshidan bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Siz uchun Xudo xolasa manfaatli video bo'ladi. Bugun hafta kuniga yakshanba, 5-iyul 2026-yil. Xudo xolasa hammaga manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Bo'lmasa videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum, hormanglar. Qancha ekan buni narxi? 15 milliondan bor. 15 milliondan. 15 milliondan gigant qo'chqorlar akalar mana. Katta-katta yirik qo'chqorlar. Xudo xolasa hammasi zoti bor, kelajagi bor narsalar. 15 million so'mdan. Telefon nomer aytamizmi yo shart emasmi? Telefon nomer aytamizmi? Bozorda sotilmasa navoda telefon qilishadi. 94lik. 94lik 170 36 50. 170 36 50 a? 170 36 50 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Xudo xolasa, soni serob bundan. Tagi serob a, tog'a? Uyda ham bor. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Manzil qayda? Manzil qayda manzil? Olmosda. Olmosda. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. Mana bunaqa oq yuz oq quloqlardan, zo'rlardan bor. Bemalol telefon qilasiz, xudo xolasa. Yirik yirik arashan, sifati zo'r qo'chqorlar bor. Yirik qo'chqorlar bor. 4 million deyapti. 12 million bir yuz. Narxlari qanaqa ekan, tog'a, sizdan uchalasi ham? Narx qanaqa ekan? 8,5, 10, 14. Aytilgan narxlar muhim kam bor a? Telefon nomer aytamizmi yo shart emasmi? Telefon nomer aytamizmi? Shart emas, a? Shart. Savdosi qancha bo'lyapti aka? Man ham bilmayman, ha qilyapman, bilmayman. Ha, 7 million 100 qilyapti. 50 berib yo'q deyapti. Mayli, xayrlashmish. Voy, tezakva. Ol baraka, ey. Baraka. Aka, panjoni nega re? Ol baraka. Haftadakini. Man xudo xudo burchi. O kamera fonsga YouTube'dan bergan ekan. Zo'rlamiz qisa. iPhone qisa. Aka, haftadakini o'sha bo'lishmi dedi. Daftama hech kim mana 200 taka dedi. Akalar, 72 ga berilmayapti mana shu. Bering endi. Xudo xolasa Naz mushut. Man haqni dukatdan. Evet, gitmiş bu bu Ama şunu musun? Qanchaga ketdi? Ketmadi aka. Sotilmadi. Qanchaga? Yo'q, yo'q. 7,5 pulli. Biri 71 ga sotilmadi. 71 ga sotilmadi. Bunisi. Bunisi 71 ga sotilmadi. Qancha bo'ladi? Qancha bo'lyapti savdosi? Berilmayapti. Qancha bo'lyapti savdosi? Mana savdosi bo'lyapti. 14,5. 14,5 berilmayapti. Ikkalasi, ikkalasi 14,5. Ol o'g'lim bo'ylab olding. Bo'ylab olay. Ol o'g'lim bo'ylab olding. Shuncha mehnat qildim, rahmat, shunchalik boqib kelibsiz. Ol o'g'lim deng. Bering mana 4,5 million. Bering ota. Bo'ri tashlab qo'yaman. Bering. Ol o'g'lim bo'ylab ol deng. Boring ota, mana 14,5 million so'm bo'ldi. Xursandmisiz? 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 Bering. Bering aka. Ota bering, ol o'g'lim bo'ylab ol deng. Ota bering. Xursandmisiz ota? Xursandchilik bilan 14 million 8 ming so'mga chiqdilar akamiz. 800 ming so'm. 14 million 8 ming so'mga. Urib qaytmayman. Bering. Kelib bu yoqda ham sifatli qo'chqorlar bor ekan. Kashtan sifati zo'r xudo xolasa. Mana shu uchalasimi? Sifat qarang, simjim yaltiragan akalar mana. Yaltirayapti. O'zi qo'y tushunadigan odam bir marta ko'rganda biladi asli. Hop, ikkasi qancha, bunisi qancha narxi? Hop, bu ikkovi 6,5 dan kammi bor? 6,5 dan kam bor. Yo, tish buzgan, buzmagan. Yo'q, bunisi buzgan, bunisi hali buzmagan bu qo'zi. Hali tish buzmagan, bunisi buzgan. Quloqlari butun. Quloqlari butun. Bo'ylari menimcha 80 ga yaqin, ha? Ha, bo'ylari. Ko'z taxminga endi. Ko'z taxminga 80 ga yaqin bo'ylari. Mana bittamiz narxi qancha? Bu bittamizni 8,5 berishaversin. 8,5. Gap yo'q. Qo'zi bu ham hali. 85-90 bor, ha? Ha, bu 90. 90 ga yaqin. Akalar, o'lchab ko'rilgan, prosta ko'z taxminga aytilyapti. 90 ga yaqin. Telefon qilasiz, o'lchab aytib berishaveradi. Hop, quloqlari ham shalpan quloq ekan. Garbanos bor mana, garbanos ham zo'r. 6,5 dedingizmi? Yo'q, bu 8,5. 8,5, ha, buni 6,5. Bular 6,5 dan. 6,5 dan, bu 8,5. Kam bor, ha? Kami bor. Telefon nomeringizni aytib ketamizmi? 93lik. 93lik 402 402 45 33. 45 33 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Akalar, mana shunaqa kashdan qo'chqor so'ragan aka-ukalarimizga zo'r. Bittasi tish buzgan, bittasi buzmagan. Mana bunisi ham tish buzmagan ha hali. Yo'q, bu ham buzmagan. Bu ham buzmagan. Zotdor, kelajagi bor narsa akalar. Aloqaga chiqarasizlar 24 ga 7. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Akalar, bu yoqda narxi arzon, Xudo xolasa sovliqlar ham bor ekan mana. Hammasi yaxshi narsalar. Yosh qanaqa? Qari qo'ymasmi? 8 ta. 8 ta. Ena qo'y. Ena qo'y. Ikkovi qo'zi. Qo'zi ikkovi, Mana ikkovi to'g'li, ikki tish. to'qli ikki tish. To'g'liga tishakka. Endi tish buzyapti, ha? Endi tish buzayotgan variantda. Hop, narxlari qanaqa aka? Mana 4,5 kami bor. 4,5 kam bor. Qisir hammasi. Qisir, qisir xudo xohlasa. Bu ikkalasi Bu ham 4,5, bu 5. 4,5, 5, 11 kami bor. 11 kam bor. Ikkalasini. 11 kam bor. Akalar, qo'y qolaman deganlarga tavsiya qilib qolamiz. Bular ham sizdanmi? Yo'q, ular bizdan emas. Yo'q, yo'q. Telefon nomeringizni aytamizmi? 94 94lik 270 270 12 12. 12 12 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Akalar, Xudo xolasa qo'y quvolaman deganlarga bitta 8 tishi bor ekan, qolganlari yosh variantdan ekan. Hammasi yosh, kelajagi bor narsalar. Aloqaga chiqarasizlar 24 ga 7. Chiqardi ulkanidan, bahaybatdan so'ragan aka ukalarimizga mana sizlarga bahaybatlardan chiqqan aka o'zi ham. Kimlar ekan bu qo'chqorlar? Topolmadik. O'shani hisobiga boshqalarni ko'rsatishda davom etamiz mana. Bozorda serob qo'chqor, xudo xolasa, soni cheksiz. Qo'chqorni ko'chatidan, zo'ridan so'ragan aka ukalarimizga mana akalar, ko'chatlardan chiqqan ekan. Kimlar ekan bular? Narxlari qanaqa ekan aka? Ular 1000 dollardan. 1000 dollardan. Arashana hammasi. Ha, arasalar. Ular 1000 dollardan. Narigilar 10 milliondan. Qaysi mana Mana sariq? ikkita sariq. Nari ikkita 9 million. 9 milliondan ikkita qorasi. 9 milliondan, 10 milliondan, bular qancha? 1000 1000 dollardan. dollardan. 12 milliondan. Bular ham sizdanmi narigi? Ular bizdan emas ular. Tashqarida oladi. Kelajagi bor narsalar akalar. Tish buzganmi? Ha, chiqargan shishak qo'ylar. Mana to'rtta, qolganlari hammasi shishak. Bittasi to'rtta, qolganlari eshak, echishdan. Akalar, yosh variantlardan zotga tavsiya qilib qolaman. Zotga tavsiya qilib qolaman, ulgurib qolinglar. Bo'ylari menimcha 90 ustida. Mana o'zi 90 plyusda. Hammasi 90 plyusda. 95 ham bor. Mana bu yerda bittasi bor, narxini telefonda kelishamiz. Lina dokumenti bor, qulog'ida chipi ham bor mana. Gap, kelajagi bor narsa akalar mana. Liniyalisdan so'ragan aka ukalarimizga liniyalisdan. Quloqlari ham shalpan quloq ekan. Birma bir qulog'i. Aka, liniyasi qanaqa buni? Городской buni liniyasi. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Telefonda kelishamiz buni narxini. Telefon nomeringiz 93 93lik 402 402 0799. 0799. Manzil Tepaqo'rg'on, ha? Yo'q, shaharda mana. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shahar qishlog'ida. Aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Xudo xolasa kelajagi bor, zoti bor narsalar. Akamizda serob ekan. Uyingizda ham bor, ha? Bor. Gap, tagi serob. Tagi serob. Aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Ular bu yoqda qo'y ko'paytiraman degan aka ukalarimizga xudo xolasa sovliqlar bor ekan, sovliq qo'ylar. Narxlari ham arzon, sifati zo'r xudo xolasa. Aka, buning narxlari qanaqa ekan? Aka, bu narxlari beshtasi 5 tagacha. 6,5 dan, ha, 6,5 dan, 5 tagacha. Bo'yi menimcha 80 ga yaqin, ha, 75 80. 85 chiqadi aka bular. 85 bor xudo xolasa. 85 chiqadi. O'lchanmagan, lekin telefon qilsangiz o'lchab berilaveradi. Chiqadi. Yoshlarchi yoshi? Yosh aka 4 tish bular. 4 tishdan. 4 tishdan. Narx qanaqa dedingiz? Narxlari aka 6,5 dan. 6,5 dan. 6 million 500 so'm. Bundan buyog'ichi? Bu uchtasi aka Qirg'izistonniki, Uchtasi. bo'ylari 90. Uchtasi Qirg'izistonniki, bo'ylari 90, yoshi Yoshi 4 tish aka bular. 4 tishdan. Yoshlari 4 tishdan. Aloqaga chiqarasizlar. Qirg'izistonni qo'yini boqqan odamlar o'zi juda yaxshi biladi. Xudo xolasa akalar, ko'paytirgani zo'r bo'ladi. Hammasi kelajagi bor narsa. Bo'g'oz yo'q ichida. Mana shu bo'g'oz, mana shu bittasi. Mana bitta. Ha, mana shu bitta Gap bo'g'oz. yo'q. Bo'g'oz, xudo xolasa, bo'g'oz qo'y. Narxi ham arzon. Qancha dedingiz uchtasini? Aka, uchtasi 8,5 million. 8,5 dan kam bor. Kelishamiz aka. Dastavkalari qaygacha? Dastavkalar Toshkentgacha qilib beramiz. Toshkentgacha dastavkalari bor. Telefon nomeringiz? 94 94lik 692 692 02 20. 02 20 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Bemalol aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Akalar, bu yoqda mana shuncha qo'ydi, bitta kichkina ukamiz sotyapti ekan. Necha yoshdasan uka? 10 yoshdagi mana shu ukamiz 10 yoshda. Qo'y sotyapti ekan o'zi bozorga olib chiqib. Narxlari qanaqa? 10 milliondan 7,5 milliongacha. 10 milliondan 7,5 milliongacha. Yoshchi, tishi qanaqa? 4 tish 6 tish. 4 tish 6 tish. Unaqa qari qo'ymas. Bo'ylari 80 ga yaqin, 80 atrofida. Mana akalar yaltirab turibdi. Hammasi Hisori simjunlardan. Hammasini badani ham zo'r. Bo'g'ozmasa yo bo'g'ozmi? Bitta bo'g'oz qo'l chekkada. Narigi chekkadagisi bo'g'oz. Mana shu bittasi. Mana shu bittasi bo'g'oz. Gap yo'q. 1,5 oy, 2 oy atrofida. Ha, qolganlariga qo'chqor qo'shib olsangiz, o'zi tayyor ekan qo'chqorga badani bor narsalar. Manzil qayda? Manzil Qatag'on saroy. Qatag'on saroyda. Telefon nomeringiz 94 94lik 005 005 36 37. 36 37 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar, Xudo xolasa. Kelajagi bor narsalar akalar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'ida. Ekranda ostidagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Narxi arzon, sifati zo'r qo'z so'ragan aka-ukalarimizga narxi arzon, sifati zo'r qo'zilar. Sarig'idan sangiz sarig'idan, kashtandan sangiz kashtandan, hammasidan bu aka-ukalar. Xudo xolasa bemalol telefon qilaverasizlar. Aka, narxlari qancha ekan buni? Narxlari 3 million 300 mingdan aka. 3 million 300 ming so'mdan, Xudo xolasa. 3 million 300 mingdan dastavkalari ham bor a? Dastavkasi bor, Qayergacha? vodiy bo'yicha. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Yetkazib beriladi. Aloqaga chiqarasizlar. Bular ham sizdanmi? Bular ham bizdan. Qancha narx? Bu 3,5 millionga sotildi. 3,5 millionga sotildi, sovliq. Nari ikkita qirg'izdan ikkita qoldi. Qancha narxi? Ular 4 million 700 mingdan. 4 million 700 ming so'mdan akalar, sifati zo'r, kelajagi bor narsalar mana. Qirg'iz qo'yda boqqonlar juda yaxshi biladi. Qirg'izistonni qo'ylari metrgacha ketadi, Xudo xolasa. Mana bular ham kelajagi bor narsa. Bir 3-4 oylik bor a? Ha, 3-4 oylik. 3-4 oylik atrofida. Aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeringizni aytdikmi? 99lik 99lik 004 004 67 78. 67 78 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Akalar, Xudo xolasa sifati zo'r, kelajagi bor. Yaxshi narsalar bor ekan, qo'z qo'chqorlar. Ular tish buzganmi, buzmaganmi aka? Tishakka tish buzgan. Bo'ylari 80 ustida-ya? 85. 85 ko'radi Xudo xolasa. Bo'ylari 85 atrofida. Hop. Narxlari qanaqa ekan? 6,5 milliondan beramiz. Sotilgan joyga olib qo'y, mana shu sotilgan. Qanchadan ketdi? Qanchadan ketdi ustaga? 12,5 bo'ldi. 12,5 bo'ldi ikkitasi. Barakasini bersin. Olganga ham sotganga ham barakasini bersin. Ikkitasi 12,5 bo'libdi. Hop, telefon nomeringizni aytamizmi? 91lik. 91lik. Mana savdo bo'lyapti mana ikkalasi. Bu yoqda ham savdo bo'ladi. 365 365 46 00. 46 00 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Alishga bo'yicha ko'rsatib. Savdosi qancha bo'lyapti buni? 6,5. Gap yo'q. Va narxini aytdikmi? Narxini aytdik 6,5 million. 6,5 dan kam bor. Telefon qilaverasizlar akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'ida. 24 ga 7 aloqaga chiqarasizlar, kelajagi bor narsalar. Olib, sog'liqqa qo'shsangiz, Xudo xolasa, yaxshigina bola beradi. Yana tursa u metrga chiqib ketadi, Xudo xolasa. Aloqaga chiqarasizlar. Arzon narxda qo'z so'ragan aka-ukalarimizga, akalar, arzon narxda sifati zo'r, kelajagi bor qo'zilar bor ekan mana. Hammasini Xudo xolasa sifati zo'r. Qo'shbek, narxlari qanaqa ekan bularni? Narxlar aka 3 million 300 mingdan. 3 million 300 ming so'mdan. 5 ta Xudo xolasa, sovliq, 2 ta qo'chqor. 5 ta sovliq, 2 ta qo'chqor. 5 ta sovliq. Necha oylik ular? 5 oylik atrofida. 5 oylik atrofida. Bularchi? Ikkitasi qo'chqor. Bular qancha? 3 million 800 mingdan. 3 million 800 ming so'mdan. Yosh oyligi? 6-7 oylik atrofida. Bularimiz-chi? Sarig'idan so'rasangiz sarig'idan. Kashtandan desangiz kashtandan. 7 ta sovliq, qolgani qo'chqor soni 15 ta. Akalar, sifati zo'r, gazi uzun qo'zlar hammasi kelajagi bor narsalar. Quloqlari mana, shalpang quloq. Narxlari qanaqa? Aka bularni ham 3 million 300 mingdan beraveramiz. 3 million 300 ming so'mdan beraverasiz, a? Dastavkasi ichida, aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeringiz 94lik 94lik 077 077 44 94 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Xudo xolasa, narx arzon, sifat zo'r qo'zilar. 3 million 300 ming so'mdan uyingizga yetib boradi. Qayergacha dastavkasi? Aka Samarqandgacha beramiz. Nechta olasiz? Bitta olsa beraveramiz aka. Bitta ikkita olsa ham yetkazib beraverasiz Samarqandgacha. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Qancha so'rayapsiz? Berilmayapti. Nima yo'q? 6 million 600. Yetti dedi. Bu zo'rida. O'sha sabun olyapman-da. Ikkovini yana bunda pul qilishim kerak, aylantirib. Bermayman pulimni cho'milsa. Endi sotiladi, olinadi. Alo. Siz nechi pul dedingiz? Alaykum assalom. 68. Bolalarda 102 o'ynayapti. Kelishasiz. Lazam qo'shilgan yo'q. Kichkinasini. 64 ga beraman deyapti. Shoshilmayotgan bo'lsam yalmasdim sizga. Yegansiz qo'lingizni olib qolay deyapti, o'zingiz qizg'anyapsiz xolos. Böyle bu 67 ga beraman. Yo'q. Undan kamiga bermayman. Undan kamiga bermayman. Berisi shunda 63. Biron marta sanga yo'q deganmi? Indamasang nima deysan? 64 ga o'zingiz olmayapsiz. 66 pulni bergandan keyin indamasang ber. Olmayapsiz. Ikki o'zini Bor baraka. Bank gabrasang 66. Ha, 200 ming, 100 ming. Qanchaga ketdi? 66 ga ketdi. Barakasini bersin. Aloqaga chiqarasiz. Olgan ham sotgan ham barakasini bersin. Ular bu yoqda ham qo'zilarda narxi arzonlari bor ekan. Son nechta bu yerda? 14 ta. Qo'chqor sovliq qanaqa? Hammasi qo'chqor variantdan, qo'zi qo'chqorlar mana bunaqa sarig'idan, kashtanidan, qorasidan, hammasidan bor. Tanlashga bir ko'p akalar. Общий uyda ham nechta bor? Soni ko'p a? 100 ta 150 ta bor. Akalar bemalol aloqaga chiqarasizlar. Tanlashga bir ko'p 100 ta 150 ta 200 ta xotirjam chiqadi. Hop. Ularda yosh oylik qanaqa? 5 oylik minus minusda yeb ichishiga 3 kun, 1 hafta. Shungacha garantiyasi bo'ladi. Bemalol sinov olaverasizlar kelib bo'ladi. Hammasi mana. Xudo xolasa meni bog' deb turibdi mana. Tanasi bo'sh. Narx qanaqa? Hammasini bir joyga olsa aka 3 million 200 ming so'mdan ketdi. 3 million 200 dan. Shungacha bespullarni yetkazdi. Tanlab olishgacha. Tanlab olish 100 ming yursa tanlab olish. 3 million 300 dan tanlab olishaveradi. Haydab olishga 5 tani haydab olsa ham ketaveradi. Ketaveradi. Gap 3 million 200 ming so'mdan 5 tani haydab olsangiz ham ketaveradi. Aloqaga chiqarasizlar, telefon nomeringiz 94lik 346 70 80 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar aka ukalar. Xudo xolasa. Dastavkalari qaygacha? Toshkentgacha besplat. Undan buyog'iga ham bor, kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda yetkazib beriladi. Aloqaga chiqarasizlar. Aka ukalar, xudo xolasa sifati zo'r, narxi yengil, qo'zi sovliqlar bor ekan. Qo'zimi yo tishimizgami? Ular qo'zi uchovi ham. Hammasi Uchovi ham qo'zi, 3 ta sovliq, uchalasi ham sovliq, ha? Qo'zi uchovi ham. Qolgani qo'chqor hammasi. Yo'q. Meniki emas, ha, 4 ta qo'chqor. 4 ta qo'chqor. Yosh oylik qanaqa? 5-6 oylikdan o'tgan bular. 5-6 oylikda o'tgan, 7-8 oylik atrofida. Dastavkalar qaygacha? Vodiy bo'ylab besplatni, xudo xolasa narxi 4,5dan bir joyga olsa. 4 million 500 dan yetkazib berasiz. 4 million 500 ming so'mdan akalar aloqaga chiqarasizlar. Mana bunaqa sariqlardan, gazi uzun, uzunligiga e'tibor bering. Dahshatlari xudo xolasa. Qo'chqorda, qo'zi qo'chqorning utorlari bor ekan. Aloqaga chiqarasizlar. Hammasini e'tibor bering, gazi uzun, sifati zo'r. Telefon nomeringiz 99lik 610 24 60 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shahar qishlog'ida. Narxlarni yana qaytarib yuboraylik. 1 million 500 mingdan vodiy bo'ylab. Hammasini yetkazib beramiz. Tanlab olishgacha. Tanlab olishga ham 46 dan. Tanlab olishga ham 46 dan. Uyda kattarog'i yana bor. Ehson rozi. Aloqaga chiqarasizlar. Uncha-muncha ehsonni o'tkazadigan variantlardan ham bor. Akalar, xudo xolasa sifati yaxshi, sog'liqlar kelgan. Hammasi sog'liqmi yo qo'chqor ham bor? 3-4 ta qo'chqorlar ham bor. Kelajagi bor. Mana. Bishkek, Qirg'iziston. 3 ta ya? 3 ta qo'chqor. Narxlari qanaqa bo'ldi? Sразу. 8,5dan kami bor. Narxini aytib ketaylik. 8,5 dan kam bor, cho'lasini ham. Gavdavoshi 80-85 atrofida. Hop, tish buzgan a? Tish buzgan, ha, ikki tishdan. Ikki tishdan. Eshaklardan. Eshak bo'ladi. Qanchadan dedingiz? 8,5dan. 8,5 dan kam bor. Kami bor. Dastavkasi bor. Bor, Qaygacha? Vodiy bo'ylab bor. Vodiy bo'ylab xudo xolasa yetkazib beriladi. Ularchi sovliq ular? Narxi? Ular 7,5dan kami bor. Tish buzgan a? Nechta tish? Qo'zisi ham bor mana shular. 4 tishdan bor. 4 tishdan qo'zisi ham bor. Qanchadan deysiz narxini? Ularda 7,5 dan ozgina ozgina kam bor. 7,5 dan kam bor. Hop, mana bu ikkitanichi. Bittasi qo'zi, badan zo'r. 5,5 million. Mana usti. Bunisi 6 million. 6 million so'm. 5,5 6 million so'm. Mana ikkita bor yana sariqlar 8,5 dan. 8,5 dan. Hop, kelajagi bor. Mana akalar. Sog'liq ham ha? Sog'liq. Zo'r narsa ekan, akalar, tavsiya qilib qolaman. Simjon, yaltiragan zo'r narsa. Mana uzunligini qarang. Solishaveradi uzunasiga. Gap yo'q. 85-90 bor. Qancha bu? Ular 9 dan chishadan kami bor. 9 dan kam bor. Aka, hozir bu qo'ylar ichida bo'g'ozi ham bormi? Endi qo'chqor bilan yurgan hammasi, ammo endi baribir qo'shib olishadi. Garantiya yo'q. Ha, garantiyani endi Lekin- bersa ertaga qochmay qolgan bo'lsa bir haligi bo'lib qoladi. Qo'chqor bilan yurgan garantiyasi yo'q. Qo'shib qo'yishadi lekin. Ular qancha ekan? Ular ham 6 dan kam bor bular. 6 dan kam bor. Qaygacha? Sariqqacha. Sariqdan Sariq 7,5. Sariqlar 7,5. 6,5 dan mana bular zo'r narsa. Mana bular zo'r narsa. Akalar, 6,5 dan haqiqiy tavsiya qilib qolaman. Bular ham bo'g'ozdagi garantiyasi yo'q, qo'chqor bilan yurgan. Qo'chqor bilan yurgan lekin endi qaysidir olgan, qaysidir olmagan. Qo'chqor qo'shib qo'yishadi 5-10. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeringiz? 99 99 513 513 83 83 86. 86. Aloqaga chiqarasizlar. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, shahar qishlog'i. Bemalol aloqaga Постоянно chiqasizlar. bo'ladi, xudo xohlasa. Soni cheksiz, xudo xohlasa. 200 bosh, 300 bosh qo'y bor. Bemalol aloqaga chiqarasizlar, aka ukalar.